Minecraft, lekin biz hardcore'da 100 kun yashaymiz. Barchaga salom. Men Cristiano Ilyar va bugungi videomizda men Behruz do'stim bilan hardcore'da 100 kun yashaymiz. Barchaga do'stlar, salom. Va Elyor Gulmametov bilan birga va hardcore'da 100 kun yashaymiz. Va qani boshladik. Go! Hozir videoga like bosib, kanalimizga iltimos obuna bo'lib tashlang. Men 200 ta bo'lmoqchiman. To'g'rirog'i biz 200 ta bo'lmoqchimiz. Niyatimga yetishim uchun esa sizning hoziroq qizil tugmani bosishingiz kerak. Sizlar bosgan bo'lsangiz, men unda videoni boshlayman. Qani ketdik. Avvalambor do'stlar, daraxt chopish kerak har doimgidek. Va ochqonlik uchun sigir yoki qo'ylarni o'ldiramiz. Lekin cho'chqani o'ldirmaymiz. Cho'chqani go'shti harom. Bizlar o'zbekmiz. Ruslar emasmiz biz. Bu hardcore videoning esa juda ham ko'p qismlari bo'ladi. Chunki 100 kun degan bitta videoda men chiqara olmayman. Shuning uchun. To'ppa-to'g'ri. Shuning uchun bizlarga like va obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Kommentga yozib qo'yinglar. Yana aytgancha, Behaning ham kanaliga obuna bo'lib qo'ying. Va men qo'y topdim. Baxki, qo'ychi. Qayerdasan? Men bu doirada. Ana. Do'stlar, juda ham ko'pdan beri video chiqarmaganim uchun uzr. O'qishlarim ham ko'payib ketdi, ishlarim ham ko'payib ketdi. Xullas, vaqtim bo'lmayotgan edi. O, bu yoqda yana qo'y. Senda nechta jun bor? Menda 0. Yur bu yoqqa. Bu yoqqa. Hozir. Yerdasan? Qonga keldim men. Toshga o'rlaymiz tez-tez. Yek qo'y qolib ketdi yana. Va kirka yasaymiz. Yana ozroq kovlab ketaveramiz. Behruz, nima deysan? Birinchi kun qanaqa bo'ladi? Menimcha omadli bo'lsa kerak. O'lib ketsang lekin basharingga men kirkani uzaman. Bu yetar shunchasi. Ketsa kerak. Qo'llarim ham kelishmayapti. Chur, temir tovuq. Mana shag'allar ham kerak bo'ladi. Olib ketma. Ko'mir topdim, ey. Yerdasan? To'xtama. Qani? Mana. Yerdasan? Mini. Mini degan qani? Mini bu yoqdaman. Ha, Elyor aytgancha videoning boshidachi qoch, Behruz, qoch, chukur, tezlash, qoch. Oyog'ingni qo'lingga olib qoch. Yo'q, bobom. Уже tun ham tushdi. Jur. Ana, skeletning qashiga boraylik, jur. Yaxshi, jur. Menda hech narsa yo'q. Yoramiz endi kelganin. Jan skelet. Ana zombi yuribdi. Qani? U ana. O'lavermay tur. Skeletni o'ldirib olib boshda. Men himoyalab turaman seni. Biliyor. Oh. Meni otdi. O'ldirdimi olamiz? Jur endi ketdik. O, zombini o'ldirib bermasak men ko'nglim xotirjam emas-da. Kelib qolmadimi o'zi? Nerda? Juddi suvda. Bu yoq kesa ketavermay. Nima bu yoqdan? Kovlab yurib oldi. Endi toshga o'ladingmi? Temir todim. Qani? Yotmash. Qani. Men bu yoqda. Qayerda? Men bu yoqdaman, bu yoqda. Meni. To'xta. Как раз 2. Anog'a yetadi. O, 3, 4, 5. Voy, temir yana 2 dona. Mayli, aytgancha videoning boshidachi video olayotgandik-ku. Bizning ekran qop-qora vaqtida. Bizlarning ostimizda bor emas, zombilarning esi bor edi. Chaylasimikin uyda? Uyasi mana u deydi. Shunaqa shermi shundayroq. Man zombi. Qolaver, qolaver. Oh. Yo'q, aka, iltimos, iltimos. Блин. Buzma. Va nihoyat Behruz amallab kirib oldi. Endi to'xta, to'xta, to'xta. Hozir chiqish judayam noto'g'ri ish bo'ladi. Shuning uchun biz hozir temirlarni eritib olamiz. Va o'zimizga. Sen haliyam taxta kirkada yuribsanmi? Vaqtim bo'lmayapti. Bitta temir bo'ldi. Va nihoyat bu tiqilish yerdan ham chiqib oldik. Bo'ldimi? Ma to'xta. Asta yur. To'xta. Yoki nima? Ha. Bermaysan bir to'g'ri. Men bu yoqqa Jur, asta jur. Bilmayman. Na, ko'mir kavlab ketdik hozir. Molga qarshi. Kerak bo'lib qolar. Qo'lim og'rib ketdi. Ovqating bormi? Menda yo'q. Tayoq yegan ochdan o'ladi. Eylar. Yo'q, O, temirlar- 5 temir to'g'ri. Temirlar orolina keldim men. Voy, biladi. Uy. Sen Necha foiz jon qoldi? Foizi ne? Foiz bo'laman shu yerda. Necha foiz jon qoldi? Foiz bormi shu yerda? Foiz deb berasan? Foiz bormi? Sonlar oqsatdi. Sonida yo'q-ku. Sanab olasan-ku. 4 jonim qoldi. O, 5 jonim qolibdi. Do'stlar, menimcha bu D2 degani masalan, mana. Mana D2 degan ko'rib turibsizlarmi? S6 400 D2. Menimcha D degani D bo'lishi kerak. D esa kun degani. Kun 2, menimcha ikkinchi kun hozir. Men yana olib keldim. Mana ber. Men sana. Cho'ta bir narsa Oho. hozir o'tib ketdilar orqamdan. O'lmaysan. Qara, bitib orqaga qaratib oldim eylar. Qara, bitib bir narsa Yaxshi. bilan o'tib ketdi. Bizlarning jangimiz doston bo'ladi. Tanlagandan keyin. Bu yoqda nimalar bor? What the? Mana yerda suv bor ekan, kel bu yoqqa. Ey! Ey, ikki zombi bor ekan, lapata ko'targan. Mana pa, ko'mirim ham yo'q men. Do'stlar, men shaxta topdim. Shaxta topdim. Va men narsa. Dahshat narsa yeyman hozir. Nima ekan shu? Lekin 5 dona temir ketadi. Rozimisan? Nima narsa u? Temirni 15 sekundda eritadi. Aldadim. 5 sekundda eritib tashlaydi, qara. Senda kiyiming yo'q-a? Kurpating emas endi. Ha. Kim yoqqa kiyim beraman? Men temir o'g'lab yuribman. Temir o'g'lab yuribman. O, menda atganchi. Nima bor? Suvli chelak bor, suvli paqir. Keyin yasab beraman. Negadir buni qanday muammodan so'ng kelmayapti-a? Temirdan. Kel, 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 kel. Bilet. Tezlash, tezlash. Yerlar Bunaqa, buzilgan. bunaqa, bunaqa cho'qib ketadi hozir. Chuv. Men yugurolmay qolib qoldim. Ovqat bormi? Ovqat bor bo'lsa men shunday yuraman men. Mayli. Ov, kiyaverdim. Jur ketdi. Me, al anodi. Instagram kerak bo'ladi, sweet kerak bo'ladi. Jur endi maydonga chiqib Hozir, tashlab. ov, ye? Ovqat yo'q, men tayog'im uch jur, foiz jur, jur. qoldi. Ovqat tayog'im. 3% ne? 3. Dana. Bo'la. Danami? Danami? Dona, dona. Jur, jur, jur. Yo'q, qara bu yoqqa men dahshatsiz desaydim. Men uylar ovqat olib qaytaman, ey. Tezki. Bu yoqda men baliq olib turaman. Bu ne bosilib ketaveradi? Uf. Do'stlar, qornim to'yg'izib oldim. Behruz esa haliyam och. O, pishdi bular ham. Oldim. Behruz, kelag'ay. Behruz. Men bu yoqda. Behruz. Che. Kelag'ay. Undan ana bitta toldim. Biroq ne? Behruzni chaqirib qolishdi, endi bir o'zim yashab turaman. Bittagina jun yetmayapti. Do'stlar, va nihoyat krovat yasadim va uxladim bo'ldi. Va nihoyat mana shuncha bosildi, mana qaranglar. Bosilib ketaverdi. Endi yana baliq ovlaymiz, boshqa nima ham qilardik. Bu yerni sizlarga ko'rsatmayman, chunki video juda ham uzoq bo'lib ketadi, shuning uchun qisqartaman. Bo'ldi, men mohir baliq tutuvchiman. Endi hali 2 kunda nima u? Endi nima qilamiz? B4 degan nima? 4-kunmikin yo'q? Biz qayerdan bilamiz? What the fuck? Bunda B degani menimcha 4 bo'lishi mumkin. Shaxtada ham axir juda ham ko'p yurdik. Voh. U bo'ldi. Baliqlar ham qolmabdi-ku. Bari qochib ketibdi. Ana bor ekan. Shunaqa qilib hozir birinchi qism ham tugaydi. Bu video menimcha juda ham ko'p bo'lib ketadi. O'zim videoni boshqatdan ko'raman. Men bu necha, men B degan nima u? B har tunda almashib turgan bo'lsa, demak bu kun hisoblanadi. Bo'lmasa nima? Hisoblab yurish kerak edi. Do'stlar, va